Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Siz Sardorbek o'z YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, hurmatli obunachilar, bugun ko'plarning fikri va takliflarini inobatga olgan holda Buxoro viloyatidan sotiladigan katta pul topar Isuzu yuk mashinalarini narxlarini ko'rib o'tamiz. Isuzularni turli xillardan bor. Albatta videorolikimiz sizga yoqadi. Yo'qsa bitta-bitta like bilan bizni poddeshka qilinglar va kommentariyada shunday pastga tushib izohlarda nimadirlar deb yozib, bitta kommentariyada xullas omad deb yozib qo'ysangiz ham bizga bu qanchalik bir motivatsiya bo'ladi va keyingi videoroliklarni tezroq chiqaramiz. Xullas ko'ramiz videoni. Kanalda mehmonlar obuna bo'linglar. Bizni 90% odam obuna bo'lmasdan kuzatyapti ekan. Boshlaymiz. Buxoro viloyatidan sotiladigan Isuzu narxlarini ko'ramiz. Qani ketdik. Do'stlar, videoni boshlab olamiz. Bitta like ni bosib boshlagan obunachilarimizga rahmat. Rahmat aytib charchayman, chunki arzimaysiz, like biz uchun muhim. Birinchi sotiladigan Isuzu, ko'ringlar, 2016 ekan yili, furgon holatda, probegi 148 000. Xo'p, faqat naqdga variant vikupga berilmaydi, deyilyapti. 2016 148 000 yurgan. Holati zo'r, xarajatlari yo'q deyilmoqda. Narxi 421 million so'm so'ralmoqda. Yana kami bor, buni kelishtirib sotiladi. Faqat mana olaman degan, pul sanaydigan xaridor kerak. Xullas, ekranda egalari nomerlarini qoldiramiz. Qiziqadiganda bemalol aloqaga chiqib, savdolashib, ma'qul kelsa sotib olishingiz mumkin. Navbatdagi Isuzu avtomobili 2014 yili, hozirda Buxoro viloyatida furgon holati deyilyapti, ishlab turibdi, umuman xarajatlari yo'q, oldi faqat ishlatasiz deyilgan. Yil 2014 aytib o'tdik. Holati zo'r, balonlarning holati yaxshi, xarajatlari yo'q hech qayerda deyilmoqda. Ko'ringlar do'stlar, ma'qul kelsa, ushbu texnikan narxi 237 million so'm so'ralmoqda. Albatta do'stlar, hech kim aytgan narxga sotmaydi, bu bozor, bemalol savdolashingiz mumkin. Qiziqadigan do'stlarimiz uchun ekranda egalari nomerlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqing, savdolashing. Davom etamiz. Navbatdagi Isuzu srochni sotilayotgan, bu ham 2015 yili Buxoro viloyatida furgon, Isuzu Zavodskiy gaz bilan chiqqan, 2015 dekabr oyida yurgani halol. Xo'p, ishlab turibdi, xarajati yo'q. Faqat naqdga sotiladi. Bekorchilar telefon qilib bezovta qilmasin deyilmoqda. Sostenasi yaxshiroq Isuzu. Narxi 348 million so'm so'ralmoqda buni ham egasi tomonidan. Endi buni kami bor kelishtirib beriladi. Xullas, qiziqadiganlar bormi? Obunachilar, ekrandagilarning telefon raqamlarini qoldiramiz. Aloqaga chiqasizlar, narxlarni kelishtirib savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi Isuzu 2018 yili Buxoro viloyati Vobkent tumanida ekan, hozirda 5 tonnalik srochni sotiladi, holati yaxshi, probeg 2,5 kurik, balonlar 70-80% yangi. Do'stlar, ko'ringlar, 2018 yilda ishlab chiqarilgan yangiroq holatdagi Isuzu. Marhamat, ma'qul kelsa narxi 295 million so'm so'ralmoqda. Endi buni ham kami bor kelishtirib beriladi. Qiziqadiganlar uchun ekranda egalarining telefon raqamlari, bemalol aloqaga chiqib, narxlarni kelishtirib, savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, Chorni Timin maslasi, Chorni Timin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar, Moskva Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka, O'zbekistonda 1 kunda, Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Davom etamiz do'stlar, bizni like bilan pandeshka qilishni unutmang. Isuzu Turbo 2019 yili, G'ijduvon, Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida, bu Euro fura sifatida yuribdi deyilyapti, shunday deyilgan. Endi boshqa qo'shimcha ma'lumotlarni egalaridan o'zlaring bilib olasizlar. 2019 yili ma'lumot berilgan, holati zo'r deyilyapti, umuman xarajati yo'q deyilgan. Uni faqat ishlatasiz. Narxi egalar tomonidan 350 million so'm so'ralmoqda. Endi buni ham kami bor kelishtirib sotiladi. Qiziqadiganlar uchun ekranda egalarining telefon raqami, bemalol aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring. Do'stlar, navbatdagi sotiladigan Isuzu, bu avtobus desam ham bo'ladi, hozir o'sha furgon sifatida yuribdi. 2014 yili
Buxoro viloyatida hozirda holati zo'r, bolalari yaxshi, xarajatlari umuman yo'q deyilmoqda. Xo'p, narxi 160 million so'm so'ralmoqda bu narxi. Endi kami bor kelishtirib sotiladi do'stlar. Hech kim aytgan narxga sotmaydi. Bu bozor. Savdolashib sotib olishingiz mumkin. Buni ham egalarining nomerini ekranda qoldiramiz. Qiziqadiganlar aloqaga chiqsa, narxlarni kelishtirib sotib olasizlar. Do'stlar, navbatdagi Isuzu, yangi Isuzu olaman deganlar uchun xo'p, Arrent Auto Leasing kompaniyasi 2021 yilda ishlab chiqargan yangi Isuzlarni taqdim etadi. Xo'p, boshida 30% to'lov, yiliga 10%dan 1 yilga 5 yilgacha ko'cha kredit leasing olishingiz mumkin. Xo'p, aksiya bo'lib deyilmoqda. Endi qo'shimcha ma'lumotlarni nomerlarni olsangiz, bularning narxi 527 million so'm deb aytilmoqda. Endi qo'shimcha ma'lumotlarni ekranda egalari nomerini qoldiramiz. Batafsil bilib olishingiz mumkin. Marhamat, ekranda egalari nomer. Do'stlar, navbatdagi sotiladigan Isuzu 2008 ekan ushbu Isuzuning yili. Buxoro viloyatida termofurgon deyilyapti. Avtomashina soz holatda ishlab turibdi. Iltimos debdi akalar, iltimos behudaga bezovta qilmang. Real bo'ladigan xaridorlar qo'ng'iroq qilsin debdilar. Xullas bekorchilar telefon qilmasin, quruqdan quruqqa deb iltimos qilmoqdilar egasi. Xuddi mana shunday holatdagi Isuzu metan gazlari bor, ishga tayyor. Narxi 240 million so'm deyilmoqda. Endi buni ham kami bor kelishtirib beriladi. Xullas ekranda egalarining nomerlari aloqaga chiqib savdolashib ko'rishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan Isuzu 2020 yil deyilmoqda. Hozirda Buxoro viloyatida samosval holatda bu. Xo'p, 5 probeg umuman yurmagan deyilmoqda. Xuddi mana shunday Isuzu qidirganlar uchun yangi holatdagi bu. Narxi buni 445 million so'm deb aytilmoqda. Yangi Isuzu ekan bu. Kam bor yana narxlari kelishtirib sotiladi. Xullas qiziqadiganlar ekranda egalarining nomerlarini qoldiramiz. Aloqaga chiqib narxlarni yana kelishtirib savdolash sotib olishingiz mumkin. Navbatdagi 2021 yilda ishlab chiqarilgan Isuzu, bu Isuzu o'sha kattasidan tonnasi ko'proqdan Buxoro viloyatidagi narxini kelishamiz. Probegi 0, yangi salondan chiqdi deyilmoqda. Mana kay do'stlar, ko'ringlar yangi qidirganlar uchun. Buni narxi 670 million so'm deb aytilmoqda. Real nima deganlar bo'lsa, narxlarni kelishtirib so'rashni sodir ekan. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa, ekranda egalarining telefon raqamlarini qoldiramiz. Aloqaga chiqsa, iloji bo'lsa, butun barcha bugungi videodagi texnikalarga Telegram imo orqali egalarga asosan aloqaga chiqsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi hadeb promoyna qo'ng'iroq qilish yaxshi emas. Xullas, ko'ringlar, ma'qul bo'lsa, ekranda egalarining nomeri.